rangpar o'rmondan g'alati va dahshatli tovushlar keladi daraxtlarning ovozlari va barglarning shitirlashi hatto kun davomida o'yinchini qo'rqitadi rangpar bog'da tun kirsa oldimizda baland va yog'och bir narsa paydo bo'ladi u biz yuz o'girmagunimizcha qimirlamaydi biz boshqa tomonga qaraganimizda u uyg'onib biz tomon yuradi bu mob creking deb ataladi va o'z nomiga to'g'ri keladi u deyarli butunlay yog'ochdan yasalgan ammo qanday qilib daraxt o'z uz o'zidan shunchaki jonlana oldi nega shu paytgacha biz qayta tiklangan emanlarni qayta tiklangan qayinlarni yoki мангровыy daraxtlarni uchratmadik nega krekingning yuragi aynan rangpar bog'dagi daraxtning ichida paydo bo'lgan bu biomning o'ziga xos jihati nimada bu biom nimaga o'zi rangi o'zgargan nima, nima uchun talonchilar krekingdan qo'rqishadi va uning ko'zlaridagi g'alati mutatsiya nima birinchi marta oldimizda alohida biomga ega bo'lgan alohida mob paydo bo'ldi bu tashqi dunyo bilan hech qanday aloqasi yo'qdek tuyuladi va biz beixtiyor savol beramiz bu rangparlik qayerdan paydo bo'ldi shuning uchun ham siz bu videoni tomosha qilyapsiz qulayroq o'tirib oling siz shoplay kanalidasiz va kanalga obuna bo'lib videoga like bosish esingizdan chiqmasin va biz Minecraft teoriyani boshladik do'stlar men sizlarga o'zimni telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yishinglarni so'rab qolardi chunki u yerda men har xil modlar va shunga o'xshash karta va resurs pala tashlab boraman undan tashqari sizlar yangi chiqayotgan videolarimni oldindan nima haqidaligini ne... bilib olsanar bo'ladi va o'tib albatta obuna bo'lib qo'yinglar telegram kanalimiz ссылkasi kommentariyada bo'ladi birinchi bo'lib bombning xarakteristikasidan boshlaymiz chunki bu butunlay yangi kreking o'lmas va bu o'ziga xos mobdir uni faqat u bilan o'zaro aloqada bo'lgan holda o'ldirish mumkin emas har bir bunday kreking rangpar daraxt ichida joylashgan alohida yurak tomonidan ushlab turiladi krekingni yurak faqat tunda uyg'otadi quyosh botganda esa yog'och yirtqich hayvon paydo bo'ladi va kunduzi kelganda esa u tezda kulga aylanib yuqib ketadi faqat daraxtdagi yurakni sindirish orqali siz krekingni yengishingiz mumkin bu mobning asosiy mexanikasi shundaki agar kimdir unga qarab tursa ustundek turish va undan yuz o'girsa hujum qilishdir aynan rangbar bog'da kreking yashaydi tabiiy avlodda u faqat shu yerda lekin agar siz boltangizga silk tauch sehrini qo'ysangiz krekingi yuragini olib boshqa joyga qo'ysangiz bo'ladi bu bu yo'mda nimadir yetishmayapti to'g'rimi ha bu albatta bu qandaydir g'alati tuman bo'lishi kerak edi va buni hali beri ishlab chiqaruvchilar qo'shishgani yo'q ammo tez orada qo'shishadi bu atrof muhit tovushlari daraxtlarning shitirlashi barglarning shitirlashi va boshqa turli xil tovushlar yangi darajaga ko'tarilgan yagona biomdir bu biomda rang bloklarning o'zi tovush chiqaradi va agar ularni siz boshqa biomga olib borib qo'ysangiz u o'sha biomda ham tovush chiqarishni davom etadi ishlab chiqaruvchilar maicraft liveda animatsiya orqali bizni yog'och kriking bilan tanishtirdi u yerda qishloqlar qo'rqinchli narsa bo'lgan o'rmonga jimgina yo'l olishayotgan edi keyin o'yinchilar bir tafsilotga e'tibor berishibdi talonchilar negadir krekingdan qo'rqishadi ulkan kuchga ega bo'lgan talonchilar hattoki birinchi imkoniyatida yo’q vardenga yuguradigan armiya negadir aynan krekerdan qo'rqayapti va bu yerda fikr keladi kreking bu oddiy mob emas bu mob aynan qishloqlar va talonchilarni bir biriga bog'lab turadigan narsadir Minecraft dunyosida nimadir sodir bo'ldi bizning o'yinchimiz o'yin dunyosiga kelishdan oldin nimadir sodir bo'lgan va buni biz hozir sekin o'rganamiz kreking tashqi ko'rinishi uning tanasining qishiq o'sib borayotgan yog'och poydevoridan iborat bo'lib uning ustiga rangpar tok o'rmalab turadi va uning ko'zlari to'q sariq rangga ega bo'lib ba'zilar uni Minecraft Dungeons'dagi Enderman bilan taqqoslashadi bu endermenning ismi ko'ruvchi va u bugungi videoda katta rol o'ynaydi Minecraft Dungeons mexanikasiga ko'ra u o'yinchini uzoq vaqt kuzatib turadi va keyin birdan teleportatsiya qilib unga hujum qiladi umuman olganda endermen ham xuddi shunday agar uni ko'ziga qarasangiz u sizga darhol hujum qiladi lekin kreking buning aksi agar unga qaramasangiz u sizga hujum qiladi Enderman va kreking o'rtasida tuyulgandan ko'ra ko'proq umumiylik mavjud umuman olganda uning mexanikasiga ko'ra kreking teskari endermenga o'xshaydi agar biz quvoq kiysak Enderman hech qachon bizga hujum qilmaydi lekin krekingning oldida biz boshimizga qovoq kiysak biz doimo hujum ostida bo'lamiz kreking biz bu qovoqda umuman hech narsani ko'rmayapmiz deb o'ylay boshlaydi va bizga hujum qiladi va bizda bitta savol bor umuman olganda bu biom o'zi qaytib xira bo'lib qolgan taxmin qila olamizki rangparbog' bu infeksiyalangan biomdir axir dunyoning qolgan qismiga qarasangiz u rangli Minecraftning umumiy tabiatdan rangpar nuqta ajralib turadi bu yerda tabiat tajovuzkor bo'lib boshqa biomlardan mavjud emas Minecraftning ochiq dunyosida qolgan o'tlardan farqli o'laroq rangpar o'tlar qo'shni bloklarga cho'zila boshlaganligi haqida bilasizmi Minecraftda bunday ifloslangan zonalarga misollar mavjud va ularni o'zingiz eslab ko'ring ko'rib turganingizdek bu biom искаженный les, tarjimasi esa buzilgan o'rmon bu esa misselium bilan kasallangan qo'ziqorin oroli bu deep dark ifloslangan skalk organik moddalardir va bu nazariyaning boshlang'ich nuqtasi bo'ldi rangpar bog'ning bog' deb atalishiga hayron bo'lmayapsizmi hatto inglizcha asl garden bo'lsa ham bog'ning semantik ma'nosi bu so'zni ochib beradi chunki tabiat boshqa bir tomonda ekilgan bu biom boshqa yo'l bilan shunchaki rangpar o'rmon deb atalgan bo'lar edi lekin ishlab chiqaruvchilar faqat kichik bir tushunchani tanladilar agar bu rangparlik yuqori dunyo uchun g'ayritabiiy ko'rinadigan bo'lsa Minecraftda biz rangpar o'simliklarni boshqa qayerdan topishimiz mumkin va biz bu rangparlikning mainkraft danjensning Ender mirida topishimiz mumkin mainkraft dangensning Ender olami o'simlik va hayvonot dunyosiga boy va ishlab chiqaruvchilarning sharhlariga ko'ra Minecraft Dungeons parallel koinot sifatida ko'rib chiqarilishi kerak bu yerda bir xil Minecraft voqealarini biz ko'rganimizdan biroz boshqacha bo'lgan sizningcha mankraft dangensdan biror narsa olib oddiy maynkraftga o'tkazish va uni o'yin tarixi deb tushuntirish mumkin emasmi qandaydir vaqt mobaynida kimdir rangpar niholni oddiyu maynkraftga o'tkazgan bo'lsa-chi, va shundan keyin rangpar kasallik qorong'u o'rmonni rangini o'zgartira boshlagan bo'lsachi ammo buni kim qila olgan Minecraft danies haqida gapirganimiz uchun siz muhim ma'lumotlarni bilishingiz kerak parallel koinotda talonchilar Ender dunyosini qattiq o'rganishni boshladilar ular ender dunyoni mustamlakka qildilar ya'ni o'ziniki qilib olganlar Lorna ular u yerda aniq nima qilishganligini tushuntirilmagan lekin men o'z kuch va bilimlarini oshirish uchun ularni hamma narsani jumladan qadimgi shaharni ham o'rganishga harakat qilmoqdalar deb taxmin qilaman aytgancha hattoki ender dunyoni ham o'z ichiga olgan talonchilar juda rivojlangan bundan tashqari asl minecraftda ular ender dunyoning mavjudligi haqida allaqachon bilishgan va uning maketini o'z uylarida junlardan quradilar bu esa talonchilarni xuddi shu yo'ldan ketayotganini ogohlantiradi o'ylaymanki agar rangparlik biron bir joydan ko'chirilgan bo'lsa bu faqat mankraft danjesning ender dunyosidan talonchilar tomonidan qilingan o'simlikning o'zi xuddi shunga o'xshash rangpar o'simlik mankraftning ko'p dunyosida boshqa hech qanday joyda topilmaydi bundan tashqari nomi qo'lda ekilganligini ko'rsatadi ya'ni u o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmagan buni birov ekkan danjen dunyosida talonchilar bor edi va ajablanarlisi shundaki faqat oddiy minecraftda talonchilar krekingdan qo'rqishadi endi ko'zlarining joylashuvi haqida lekin bundan oldin o'simlik va bunday moblar o'lchami borligi g'alati deb o'ylamaysizmi va ba boshqa o'lchovda bir xil o'simliklar va shunga o'xshash mob mutatsiyaga ega bo'lgan biom butunlay tasodifiy paydo bo'lsachi javob o'zini ko'rsatadi rangpar o'simliklar bizga g'ayrioddiy o'lchovdan kelgan va bu bizning koinotimizda tashqarida bo'lib chiqadi chunki oddiy Minecraft oxirida siz xorusdan boshqa o'simliklarni topa olmaysiz va shaxsan men ko'rib turganimdek talonchilar o'simliklar va turli xil gullarni yig'ishni yaxshi ko'radilar bu birinchi marta saroyga tashrif buyurganingizda aniq bu xonalarning aksariyatida kamida bitta gul bor faqat gullarga bag'ishlangan xonalar haqida gapirmasa ham bo'ladi taxminlarga ko'ra talonchilar go'zallik yoki o'rganish uchun rangpar o'simliklarni namunasini olib uni oddiy dunyoga o'tkazishgan va biz hozir ko'rib turganimizdek ular uni tuvakka emas balki to'g'ridan to'g'ri yerga ekishga qaror qilishgan va bu hatto mantiqan to'g'ri agar siz boshqa sayyoradan o'simlikni yangi turini olib kelgan bo'lsangiz uni ko'paytirish uchun albatta ekish kerak va shu orqali rangpar bog' yaratilgan va ular uni qaysi o'rmonga ekishgan ular o'zlari yashaydigan o'rmonga ekishdi bu qorong'i o'rmon bu yerda bizga yana bir dalil keladi rangpar bog' faqat qorong'i o'rmonlar yaqinida mavjud chunki rangpar bog' faqat texnik jihatdan qorong'i o'rmondir daraxtlarning deyarli bir xil shakli tufayli qorong'i o'rmondagi daraxtlar rangpar o'rmondagi daraxtlarga o'xshaydi ularda vaqt o'tishi bilan aytganda mutatsiyalar osilgan tok paydo bo'ldi va umuman daraxtlar cho'zilib ketdi ammo talonchilarni baxti uzoqqa cho'zilmadi chunki ular qanday yovuzlikka qo'l urib qo'yganini tez orada anglab yetishadi videorolik sizga yoqdi degan umiddaman agar videorolik yoqqan bo'lsa albatta videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqib ketmasin va albatta do'stlar telegram kanalimga ham o'tib obuna bo'li qo'yinglar va shunga o'xshash yana teoriya vidolar xohlasanglar albatta kommentariyalarga yozib qoldiring va sizlar shoplay kanalda edinglar va keyingi videolarimda ko'rishguncha